Do'stlar va nihoya sizlar kutgan video, ya'ni Binance hamyonini ochish va uni verifikatsiya qilish haqida batafsil to'liq video do'stlar. Diqqat bilan oxirigacha ko'rib, like va kommentariya yozib qo'llab-quvvatlab yuborasizlar degan umiddaman albatta. Hammaga salom do'stlar. Sizlar meni Mr. Uzbek kanalini tomosha qilyapsizlar va aytib o'tganimdek, bu galgi videomiz Binance haqida bo'ladi va vaqtni ko'p cho'zib o'tirmasdan biz boshlaymiz. Undan oldin esa aytib o'taman, Mr. Uzbek kanaliga obuna bo'lib, qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'ying. Va biz boshladik. Xullas, opsiyonada ssilka bo'ladi. Kimdir ro'yxatdan o'tmagan bo'lsa, unga kirasizlar. Elektron pochta degan joyga elektron pochtamizni yozamiz. Parol degan joyga parol o'ylab topamiz albatta. Ya'ni parol 8 harfdan iborat bo'lishi kerak va bitta zagalovniy buqva, ya'ni katta harf bo'lishi kerak. Referral ID degan joyga kimdir xohlasa, albatta mening IDimni, referral IDimni kiritib qo'yishi mumkin. Va esa ekranlaringizda hozir mana ko'rinib turibdi. Sazda takkort bosamiz va kapcha terishimiz kerak bo'ladi. Mana bu yetmagan suratni o'sha kerakli joyga joylashtiramiz. Va bizni emailimizga kod keladi. O'sha kodni bu yerga kiritishimiz kerak bo'ladi. Uni kiritamiz va albatta sazda takkort bosamiz. Va o'zi kirgan zohoti ko'rib turingizki, verifikatsiya qilishni so'raydi bizdan. Va yana bir muhim narsasi bor bu yerda, mening referallarimga bu yerda yanglishmasam $500 bonus beradi, ya'ni har xil komissiyalar va shunga o'xshash mayda-chuyda narsalarni to'lash uchun o'sha pul chiqarmoqchi bo'lgan paytingizda sizdan komissiya yechilmaydi, o'sha $500 berilgan bonus $500 yechib olinadi do'stlar. Xullas, verifikatsiyani bosamiz, bu yerda qulayliklari yozilgan bo'ladi. Qancha summagacha yetish mumkin yoki kiritish mumkinligi $200,000 ekan. Uslovyalar nimalarni ko'rsatish kerakligi yozib qo'yibdi. Xullas, pratikni bosamiz. Lekin bu yerda telefonda bo'lmaydi deyapti. Dasturga o'tish kerak ekan. Ya'ni kompyuterda bo'lsa bemalol qilishingiz mumkin sayt orqali, lekin telefonda dastur orqali qilish kerak bo'lar ekan. Shuning uchun dasturni ham yuklab olasizlar. Xo'p, dasturga ham kirdik, ko'rib turganingizdek. Va verification now'ni bosamiz. Va bizni yana o'sha sahifaga o'tkazadi. Yana o'sha verifikatsiyani bosamiz. Va endi davlat tanlashimiz kerak bo'ladi. Hozirda o'zimni referralim bo'lib boshqa akkaunt ochganim uchun bloklamasligi uchun VPNdan foydalandim. Shuning uchun hozir Germaniyani ko'rsatyapti, lekin biz O'zbekistonga o'tkazamiz. Sizda avtomatik tarzda O'zbekistonda bo'lsangiz, O'zbekistonni ko'rsatib turgan bo'ladi. Xullas, ism familiyamizni bu yerga kiritamiz. Va tug'ilgan yilimizni, ya'ni yilimiz, kunimiz, oyini tanlashimiz kerak bo'ladi. Va potvrzhdeniye lichnosti, ya'ni shaxsni tasdiqlash, bu yerda ham menda Germaniya turibdi, VPN bo'lganligi uchun O'zbekistonni tanlaymiz. Pasportimizdan suratini joylashtirishimiz kerak bu yerga. Daleni bosamiz va qay ko'rinishda ko'rsatishimiz kerakligi yozilgan, ya'ni xira bo'lmasligi, o'sha spichka yoqilganda bliklar ko'rinib qolmasligi kerak va yarimi qirqilib qolmagan bo'lishi kerak, o'sha hamma joyi ko'rinilgan to'liq holda bo'lishi kerak. Zagruzitni bosamiz. Men shunchaki qorong'u joyini suratini olaman, chunki pasportimni o'sha asosiy akkauntimga kiritib qo'yganman. Hozir jo'natsam o'sha asosiy akkauntimni bloklab qo'yishlari mumkin. Va endi selfi qilishimiz kerak bo'ladi. Bu yerda ham selfi qanday bo'lishi ko'rsatib berilgan, screenshot jo'natilmasligi va yuzimizni yopib qo'ymasligimiz yoki bosh kiyim, ko'zoynak shunga o'xshash narsalar bo'lmasligi yozilgan bu yerda. Bu yerga lekin o'zimni suratimni joylashtirdim, selfi. Va keyingi bo'lim. Keyingi bo'limda o'sha to'g'ridan-to'g'ri selfi olib, ya'ni video sifatida ularni shartlarini bajarishingiz kerak bo'ladi, o'zi ko'rsatib qo'yadi. Bu yerda ham o'sha ko'zoynakmi, shlyapami yoki har xil filtr shunga o'xshash narsalardan yiroq bo'lishni aytyapti. Xullas, ko'pchilik odam mana shu joyga kelganda o'tolmayapti. Xullas, o'zimizni ko'rsatamiz, mana shu ramkaga o'zimizni tutib beramiz va nima qilish kerakligini aytadi. Masalan, delete at camera deyapti, uzoqroq tuting va boshingizni ko'taring deyapti. Mana ko'targan paytimiz bular suratga oladi, ya'ni biz haqiqiy odam ekanligimizni yoki haqiqiy odam ekanligimizni tasdiqlashlari uchun, masalan, o'sha internetdanmi, qayerdandir kimnidir suratini olib, suratga tushirmayapmizmi, shuni aniqlash uchun o'sha shart beradi sizga. Masalan, ko'zingizni yuming deyishi mumkin, og'zingizni oching deyishi mumkin, shunaqangi shartlar beradi. Shularni bajarasiz. Va shundan so'ng tasdiqlanadi, lekin hozir menda ashibka beryapti, chunki
Birinchidan VPNdan foydalanyapman Germaniyani ko'rsatib qo'yibdi menda. Bu pastda ham yozib qo'yibdi. Mana potvrditi личность и заполняйте анкету о продуктах с высоким риском deb qo'yibdi. На основной ваш IP вы были идентифицированы как пользователь из Германии deb qo'yibdi. Ya'ni Germaniyadan turib O'zbekiston fuqarosi sifatida akkaunt ochyapsiz. Bu risk ko'p keladi deyapdi-da. Shuning uchun ashibka berdi va pasportni o'rniga albatta boya ko'rganingizdek shunchaki qora joyini suratga olib jo'natdim. Hech qanaqangi bir pasport jo'natmadim. Shuning uchun ashibka berdi sizlarda, lekin bu ashibka bermasdan 100% o'tsa kerak, ya'ni o'tsa kerak emas, o'tadi albatta verifikatsiyadan. Xullas, menimcha sizlarga foydali bo'ldi degan umiddaman. Albatta foydali bo'lgan bo'lsa kommentariyada fikringizni yozib qoldiring, like bosing va Mr. Uzbek kanaliga albatta obuna bo'lib qo'yishingizni tavsiya etaman do'stlar. Va Telegram xabarchasiga Telegram akkauntda bo'ladi. Bundan tashqari albatta mening Instagram akkauntimga ham obuna bo'lib qo'yishingizni tavsiya etaman. Va albatta mening TikTok akkauntim ham bor, unga ham obuna bo'lib qo'ying, juda ham foydali kontentlar berib boriladi. Hamma yomat salomat bo'ling.